Alloh bizga bir orzuni berganda hech qachon cho'ntagimizga qaramaydi. Shu sabab, "Eh, mani pulim yetmaydi, bu orzu men uchun emas", demang. Demak, Alloh bizga shu orzuni berdimi? Demak, uni chorasini ham beradi. Allohim bermaydigan narsasini hech qachon xayol qildirmaydi. Demak, kimdir umraga borish orzusi bo'lsa, qo'rqmasdan bir qadam, ikki qadam tashlashingiz mumkin. Allohim o'zi oson qiladi. Man sizga bunda nodidona ko'makchi, yordamchi bo'laman o'zim sizlarga. Bu orzungiz ushalishında bizani umra safarimiz siza albatta qo'l keladi. Chunki har qanday sharoitlarni o'z ichiga olgan, komfort mehmonxonalarni o'z ichiga olgan, uch mahal milliy ovqatlar deysizmi, transfer deysizmi, ibodatlar deysizmi, sayohatlari deysizmi, biletlari, vizasi, hamma narsasini o'z ichiga oladi. Demak, shoshilamiz. Pastda nomerlarni qoldiraman, bog'laning. Man sizlarga to'liq ma'lumotlarni beraman.